Tadbirkorlikka kirganda mana shu sohani eng yaxshi, eng zo'r egallayman. Hammadan yaxshi, chiroyli chiqqan onlarim deb o'zimga nima qo'yganman-da maqsad. 20 yoshli Moqchehra maktabni tamomlayotgan vaqtda bankdan 125 million so'm imtiyozli kredit olgan edi. Bu mablag'ni u o'z tadbirkorligini rivojlantirish uchun sarfladi. Hozirda qahramonimizning bo'xanka sexi bor. Birinchi bankka borgan vaqtlarim 17 yosh bo'lganman-da, 11-sinf. Bo'yim past bo'laydi. Bankka hujjatlar taxlab ovoryapman endi. Bankerlar senga kredit bera olmaymiz. Nega bermaysizlar desa, sen kichkinasan, sen bu pulni qanday qaytarasan? 17 ga kirasan, qaytara olmasang, bankrotga uchrasang, nima bo'ladi? Qo'rqmaysanmi? Deb aytishgan, berishmagan boshda. Senga ishona olmaymiz degan. Moqchehra nafaqat o'z tumaniga, balki Kattaqo'rg'on va Qo'shrabot tumanlariga ham non yetkazib beradi. Bolaligidan hayotning qiyinchiligini ko'rib katta bo'lgan Moqchehraning non pishirishdagi birinchi ustozi opasi bo'lgan. Tadbirkorlikka kirib kelishimda menga ustozim opam bo'ladi. Opam tadbirkor. Opam hamma narsani o'rgatib, yo'l-yo'rig'ini qilib, opamning orqasida men ham tadbirkor bo'lganman. Har bir ishning siri va mashaqqati bo'lgani kabi nonvoychilikning ham sir asrori va qiyinchiliklari bor ekan. Boshida Moqchehra sotib olgan 10 qopgacha bo'lgan unlarni o'xshamagan nonlar uchun sarflagan. Bozordan un sotib kelgandan keyin 3, 4, 5 xalta unlar o'xshamagandan keyin yig'laydim. Qamayman deb. O'xshamalib keyin bobom rahmatli. Qizim o'xshamasa ham qilaver, sen nonlaring o'xshamasa ham men sotib olaman, deydi. Tadbirkorlikni endi boshlagan vaqtlarida yosh nonvoy qizlar har bir do'konga kirib o'z nonlarini sotishga harakat qilishardi. Hozirda esa kuniga 4 soat uxlaydigan Moqchehraning pishirgan nonlariga xaridorlar ko'p. Yangi boshlagan vaqtim kuniga 200 ta, 300 ta, juda yaxshi ketgan vaqt 500 ta ketdi. Shu vaqtlar shunchalik xursand bo'laydim. 500 ta ketgan kuni men uchun bayramdek bo'laydi-da, chunki o'zim ishlayapman. O'zimiz tarqatib beramiz. Moqchehra qiz bola bo'la turib nonvoylik qilish bilan birga mashinani ham o'zi haydab do'konlarga mahsulotini yetkazadi. O'zining xushmuomilaligi va harakatchanligi hamda nonlarining shirinligi bilan bu opa-singillar xaridor va sotuvchilar ko'nglidan joy olgan. Shu telefon qilamiz, bir zumda yetib keladi. Ikkita tashuvchisi bor. Birin keting yetkazib tura. Qizlarimiz tili shirin. Juda yaxshi qizlar. Oilada o'g'il farzand bo'lmagani uchun Moqchehra bir vaqtning o'zida bir nechta vazifalarni bajarishni o'z zimmasiga olgan. 6 nafar qizga ham ota ham ona bo'lib tarbiyalab kelayotgan Gulnora opa bugun qizlarining yutuqlarini ko'rganidan xursand. Qizlarimning mehnatlarini ko'rib o'zimda rahmim keladi. Lekin mana shu darajaga yetishgandan qizlarimni qo'lida ishlayotgan xotin-qizlar o'zlari xohlab xursand bo'lib mehnat qilayotgandan qanday desam bo'lar? Juda ham xursand bo'laman. Bu xursandchilikni o'zim bilaman-da, endi bilmadim boshqa qanday tasavvur qiladi. Bugungi kunda Moqchehraning daromadi yaxshi. O'tgan yili u tadbirkorlikdan olgan foydasidan Damas rusumli mashina oldi. Qahramonimiz kelajakda yana ish hajmini oshirib, mahsulotlar sonini ko'paytirmoqchi.